iPhone'da xohlagan programmani skript qilib qo'ysa bo'ladi. Tekinga hech kim topa olmaydigan usulda. Birinchi navbatda ilovani yuklab olamiz. Ilovaning nomi Cape Screen Time Master. Ilovaga kiramiz. Shu o'rtadagiga bosamiz. Ikkinchisiga tushamiz. Защита конфиденциальность моих приложений turibdi. O'shanga bosamiz. Viewer приложение turibdi. Unga bosamiz. Сообщениyaga bosamiz. Misol uchun men Instagram bilan Telegramni belgiladim. O'ng taraf tepada готов bosamiz. Ko'rib turibsizlar, ikkita ilova belgilandi. Продолжить bosamiz va shu bilan tayyor. Ana endi eng qiziq joyi Instagram bilan Telegram ekraningizda ko'rinib turibdi. Tepadan punkt upravleniyani tushiramiz. Eng pastiga belgilab qo'yganman. Shuni bosamiz. Ko'rib turibsizlarki, Instagram bilan Telegram yo'q. Yana xuddi shunaqa qilib o'chirib qo'ysak, Instagram bilan Telegram paydo bo'lib turibdi. Foydalaninglar. Bu videoni o'sha programmalarni skript qilib yuradigan tanishlarga jo'natib qo'ysanglar ham bo'ladi. Bundan huzurli ma'lumotlarga ega bo'lish uchun hoziroq podpiska bosib qo'ying.